besh bo'sh bu qamara sotildi. Aka Alloh barakotli qilsin hojilarga, aka ota-onangizga nasib qilsin. Ilohim pulingizdan men ham baraka topay, siz ham molimdan yaxshi kunga baraka toping, hojilarga nasib qilsin. Bor baraka aka. Barakasini bersin. Alloh barakotli qilsin. Endi yuklab hozir jo'natamiz. Assalomu alaykum Chimyon us kanalining aziz obunachilari, zoyiqimiz kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari biz Andijon viloyati, Andijon tumani ayrilishdamiz. Ayrilishdamiz aka. Ayrilishdamiz. Yusufjonlarni mini fermasiga kelganmiz. Bu yerda 65 bosh Qirg'iston porog'ida katta kichik buqalar bor edi. Hozir 60 bosh qoldimi? 60 bosh qoldi aka, 5 ta sotdik. Pochin, pochinga 5 ta sotdik. 5 ta berdi aka. Ha, narxlari sir aytib ko'raylik. Keyin aytamiz. Xo'p, shular Qirg'iston porog'ida buqalarni 60 boshini e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariyaga fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningiz o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz biz kiritayotgan videolar muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Akalar bu yoqda 20 bosh, 25 bosh? Ha, aka. 25 bosh alohida maydalaridan bor. Buni alohida partiya qilib hozir ko'rsatib beramiz. Bulari hozir 40 bosh qoldi adashmasam, 40 bosh katta kichiklardan bor. Bularni ham narxini aytib ko'rsatib o'tamiz. Hozir bir aylanib yeyishlarini ko'rsatib beraman. Hammasini yeyishi zo'r. Mollar qachon keldi? Mollar aka kecha kelgan. Yeb ichishlari hammasi charchoqi bor. Bir hafta savol javobini beramiz. Ozgina charchoqi bor. Yeb ichishlari yaxshi. Bu beda masak yana bu yetgan. O't aka, o't. Oddiy aldaqa o't ekan. Beda masak. O't aka. Xo'p, mana yeyishlari yaxshi, xudo xolasa. Olarmonga ham yaxshi bo'ladi. Kelib ko'rib chimyonimizdan ko'rdim deb kelib ustida uni akalarimizga o'xshab savdolashib, talashib tortishib ketaverasizlar. Aytilgan narx muhim bo'lsa? Muhim emas aka, o't beramiz. Bittaganga ham dastavka bor. Aka, bittaganga ham, ikki taganga ham, 10 taganga ham dastavka qilamiz aka. Dastavka qilamiz. Vodiy bo'ylab qilib beraman aka. Vodiy bo'ylab? Ha. Kam bo'lmay. Begachi gapni qilmayman, maqsadim sotishga. Ko'proq olganga. Ko'proq olganga aka, perevalni uyog'iga-da, Ohangaronga-da yetkazib beraman aka. Sal, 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 nima qiling? Optim 40 boshda olganga O'zbekiston bilan qilib berasizmi? Qilib beraman aka sizingiz uchun. Qilib beraman aka. Narxini optimga arzon aytasiz. Arzonroq qilib beraman aka. Maqsad sotish, bekachi narxni qo'ymayman aka. Gap yo'q. Ichkari kirib ko'rsataylikmi masalan? Bo'la oladi aka. Birinchi bor kichkinalarni ko'rsataylikmi? Ha, yuklab yuborganda kichkinalar mana qanday edi? Kichkinalarni ko'rsatardi aka, yuklab yuborgan. Birinchi puli yengildan chiqardi. Bo'la oladi aka. Bo'lsa mana yuklab olaylikmi biz? Ha, bo'ldi, yuklab olaylik. Videoni uzib turamiz. Nomerni aytingda. Nomer 93 427 2515. Yana bitta bo'ladimi? 33 386 7007. Rahmat. Ketdik. Hozir mashinada yuklab turib, buni yuklab turib, ular chiqarib nima qilib yuboramiz aka? Novos qarang jonivor. Bo'ldimi? Bir 10 plus minus bo'ylar, ana shunaqa. 1 metrdan balandda bo'ylar. Ha. Boqadigan buqalar, qarang. Rosa, xohlasa 1 yil boqsa. Bir ikki oy tekin boqsangiz zo'r bo'ladi aka. Ha? Shukrani bo'ladi. Barakasini bersin, olganga sotganga baraka bersin. Lak bosib qolasizlar. Unadi menga bir kun ham bekar. Xo'sh. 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 Ana ketdi. Andijonni qayerga ketdi? Izboskanga? Rahmat. Chiqing polvon. Ash dangasasi bor-u. Eng tez semiradigan ash bo'ladi, xudo xolasa. Qarab turing, kam qimillayapti dangasasi. Xo'sh. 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 Akalar, birinchi partiyamiz. Bularga nisbatan kichkinaroqlari chiqyapti. Hoppa. Shunday aylantirib turib, narxini aytib turib, shunday qatarga kirib qoldi. Bo'la oladi aka, bo'la oladi aka, gap yo'q. Shunday qatarim. Bir yurishlarini, turishlarini ko'rib olinglar akalar. Mana jonivorlar. Hoch. Yurchi. Hop. Buqalar. Puli har xilidan bor akalar. Buni ichida misol 65 ta bo'lsa, ashkom borar ekan. Boyadan beri boryapti. 65 xil narx aytmaymiz-ku, bir 2 xil, 3 xil narx aytib qo'yamiz. Bo'ladi aka, holatiga qarab keyin kelisha olamiz aka, gap so'z. Kelgandan keyin holatga qarab, bunda ajratganlaringdan keyin mashinkosi deysizmi, bumi, bumi tanlab-tanlab kelishilaveradi. Bo'ldi aka. Xo'p, mashatga haydaylik darvozani tagiga. Xo'p. Narqalarni qarang. Xo'sh. Akalar, Qirg'iziston boroda buqalar, o'zimizning mesli buqadan farqi bor. Farqi yuvoshligi,
nimaligi, kasalligi, chidamliligi. Bu haligi yemlaganingizda ham nima dedi? Patareya yo'qotmaydi, sababi ko'p potir-potir bo'lmaydi-da bular. O'shani hisobiga ham patareya yo'qotmaydi. Sal Xudo xolasa olgan odam ko'proq nima dedi? Baraka topadi inshaalloh Xudo xolasa. Xo'p. Ashini og'ziga bir tepma dedi. Mayli. Barakasini bersin. Xo'p. Aka, necha puldan necha pulgacha necha boshlatdi? Aka, soni 18 ta. Ha. 9 milliondan 11 millionga da mol bor. Holatiga qarab kelisha olamiz. Hammasini bir joyga olaman desa 10 million 200 mingdan beraman. 10 million 200 mingdan. Ha. Xo'p, 9 milliondan 10.5 millionga buqalarimiz bor. Ha? 10 milliondan 9 milliondan 10.5 millionga buqalar bor. Holatiga qarab kelishilaveradi. Bir joyga olaman desa 18 tani 10 million 200 dan qilib berasiz. 10 million 200 ming so'mdan bera olaman aka, bir joyga olaman. Kami bor. Kamaytiramiz, muomala qilamiz aka. Maqsad sotish, bekatchilik qilmaymiz aka. Kelishiladi. Kelishiladi. Barakasini bersin. Akalar, tanlab olishga ham narx bo'laveradi. Ha, tanlab bitta olamiz, ikkita olamiz, dastlabki hamma yo'g'ini qilib beramiz aka. Aytib turib turing. Xudo xolasa chiroyli qilib aka, kiritamiz. Ketdik. Haydanglar. Ha, dastlabki achakamiz ko'rsatib qo'yaman hozir. Bitta olganga ham dastlabkasi bor. Musofirdan telefon qilsalar akalar, o'zlari tanlab Telegramdan tashab-tashab berishadi, 10 ta ovoz tashishadi. O'zlaring tanlaysizlar, almashtirib qo'yish, boshqa qilish bo'lmaydi. Yemichlariga bir hafta Xudo xolasa javobini beramiz aka, bejizolat Xudo xolasa. Ko'rdinglarmi bu qolardi mana. Ko'rib olaverasizlar. 20 ta. Bo'ldi, barakasini bersin. Zo'r. Ketdi. Endi bularni ichiga kirib shunday ko'rsatib qo'yamiz aka. Xo'p bo'ladi aka. Xo'p, bularni ko'rdik. 9 milliondan 10.5 millionga dor narxlari aytildi. Bitta olganga ham dastlabki qilib berasiz. Aka, narsaga bermaysizda? Yo'q, yo'q, narsaga bera olmayman. Narsaga bermayman. Buqa ko'p keladi bularga. Keyin nima qilasiz o'zlaring? Bitta olaman deganga ham olib borib berasiz. Bo'ldi, bo'ldi, olib borib beraman aka. Bog'lagani yaxshi, kassa bo'lib turibdi. Xudo xolasa, o'zingizga pul bog'lagani yaxshi. Buqalarni qarang, qorni to'yib. Ketaverasizlarmi? Qatorasizlarmi? Xo'p aka, gapiyo, rahmat. Yaxshi. Xo'p aka, yaxshi bo'lsin aka. O'o, ko'k ustboshli akamiz, shopir akamiz bo'ladi. Ha, nimasimi? Umid aka. Umid aka. Darvozasi ko'chaga qaragan bo'lsa bo'ldi-a? Bo'ldi. Bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Xo'p, akalar, bu qolarda yeb ichishlariga. Xo'p aka, Alloh barakasini bersin. Oq yo'l, yaxshi bo'linglar. Gap yo'q aka. Xo'p. Yaxshi yetib olinglar. Hoppa. Xo'sh olib, turinglar-chi, xo'sh. Ashatda ikkita mol bor. Xo'p, aka, Alloh barakasini bersin. Aka, yaxshi kuningiz bo'lsin. Ikkita maraqi mol bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, aka, ukam. Hozir qataramiz degin. Xo'p. Aka, soni bu yerda yiriroq 42 ta. 42 taga 18 ta, 60 ta qopdi. 5 ta sotdi, 65 ta aka. Mana uzunni qarang, mana jonivorni qarang. Kelganimda yo'qqa mana shuna ovoz bor-u. Bular narilarga nisbatan ozgina kichkinaroqdir-u, lekin uzunligi, bag'vaqalari, tomoqlari orqalari. Mobizlarni ham qarang akalasi asal bo'lsa aka. Bitta-bitta elamda elantir ko'rsatib turib narx aytib beramiz aka. Bunga ham 2 xil narx aytamiz, 3 xil narx aytamiz bunga ham. Ha-ha. Bitta kichkinasiga, bitta kattasiga, keyin optimga bitta narx aytib beramiz. Kelib ustida savdolashaverasizlar. Iltimos, maromay turinglar. Mana, mana qarang. Tirsaklarni ko'rib savdolashib boshqa joylarda buqa chiqarayotganlarga bemalol solishtirib olyapsizlar. Ha, bemalol aka, birovga haliginaqa qilmaymiz. Xudo xolasa eldan ko'ra jo'rroq qilib chiqaramiz aka. Maqsad sotish, Xudo xolasa, ha aka. Molni zo'rlari, nomer billari Xudo xolasa aka, qarang. Mana aka. Ashatda ko'rsatmaganlarimiz bor-da, o'sha orqalardan. Mana aka, men haydab bera olaman aka, mana. Mallarni ham qaranglar, orqalarni ko'ringlarchi. Mana. Hop. Yuringlar. Xo'sh, xo'sh. Bu qirg'iston boroda buqalar mana uni orqasini qarang, mashu mana uni qarang. O'shancha bitta-bitta ko'rsatish kerak. Ashiga olani jupiga sotasiz, orzoroq qilib berasiz. Bo'ldi aka, gap yo'q, qilib beraman. Kim o'zidan ishlaydi, Xudo xolasa boqishadi. Musofirdan qilsa ham boqishadi aka. Yo'lida qilib berasiz aka, o'ladi mana. Qilib beraman aka. Dastakvasini tekin qilib beradi Xudo xolasa. Qayerga desa ham. Xo'p, bularni ham bitta ko'rsatib beray. Hozir narx aytamiz aka, xulosa chiqarib olaylik. Hali oluvchi ko'rib olish kerak-da, o'shaning uchun holatga qarab bular srednyi bir 10 plus minus shunaqa. Aka, mol bu bo'za, aslan uni bo'y emas. Bo'yini bir qotasiz gapirib o'tdi aka.
Molni sort belgisi, mol baqqan odam o'zim de qarab tushuna oladi aka. Ko'chatda bu toza aka, to'xtovul Bishkekdagi bo'zaylar, Qirg'iziston tarafdan kelgan bo'zaylar aka. Xudo xolasa olgan odam olib baraka topsin. Bizdan pulidan baraka topaylik aka. Ilohim, ilohim. Xo'p. Aka. G'unajon kelsizlar jo'n bitta ikkita. Aka harakat qilib olib kelamiz. Siz aytsangiz olib kelamiz-da aka. So'raganlarga olib kelib berasiz. So'raganlarga aka chiroyli qilib olib kelib beramiz xudo xolasa aka. Holatiga qarab a. Ha? Akalar, shuncha paytdan beri qanchadan beri olib kelasiz? Aka ancha oldi, bir 10 yil 15 yil oldi aka olib kelgan. 10 yil 15 yildan beri olib kelyapsiz, sotyapsiz. Xudo xolasa. To'xtab qolganingiz yo'q, yo'q aka, xudo. Hozir bu videodan keyin ham to'xtab qolishmaydi, xudo xolasa. Buni ham sotishadi, yana olib kelishadi, sotishadi, xullas shunaqa. Oqar daryo oqaveradi. Demoqchi bo'lganim, akalar, o'tirgan bo'ylab yurgan daryo, harakatni qilib, tirs-tirs ish qiladigan zamon keldi. To'g'rimi aka? To'g'ri aka. Bitta olsangiz ham mana shu organizm qoladi. Uyingizni bir chekkasida ozginagina xashashingizni yeb ham ro'zg'oringizga inshaalloh xudo xolasa kelajakda yaxshigina hissasini qo'shadi. Chorvada baraka baland bo'ladi. Hayde, manlardan ko'rsataylik. Xo'p aka. Nomerlari sallohada ekranda bo'ladi. Telefon qilib savdolashib olasizlar. Buqalarni ko'rsatib bo'ldik, baholi qudrat. Necha puldan deymiz endi? Aka bekatini artib qo'ymayman. Hammasini bir joyga olaman desa 11,5 milliondan qilib beraman aka. Ha, kami bor. Kam aytirib muomala qilaman. Aytganim bo'lmaydi aka. 38 dan, ha. Yo'q, soni 42 ta aka bu yerda. Ha, 42 ta da, ha. Soni 42 dona. Xo'p. 11,5 million so'mdan bir joyga olsa bera olaman aka. Pasi necha pul pas? Ha, pasi 11 million aka. Ol tanlab olaman desa 5 ta olamanmi, 10 ta olamanmi aka 12,5 milliondan tanlab olaveradi. 12,5 milliondan. Muomala qilamiz. Aytganim bo'lmaydi aka. O'zim nima qilmaganman aka. O't beraman aka. Kam bo'lmang, gap yo'q. Bo'laveradi. Birodalar 12,5 milliondan 11 millionga dor, ha? Ha, 11 milliondan 12,5 milliondan 9 milliondan 9 milliondan Yusufjon. Xo'p, 12,5 ga dor aka. Ha, soni 60 ta, 9 million so'mdan 12,5 millionga dor mol bor aka. Tanlashiga qarab, holatga qarab kelishamiz. Hammasini bir joyga olaman desa ham maqsad sotish yo'lida qilib beraman aka. Dastavka bor. Ha, aka. Soni 60 ta. Kam bo'lmang. Xo'p, birodalar, videomiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, bu qo'shqi bozoriga musofirdamiz, qayerda bo'lsangiz ham Telegram orqali o'rtoqlaringa, sinfdoshlaringa, bojalaringa, kimga bo'lsa ham jo'natib qo'yaverasizlar. Ozgina bo'lsa manfaatimiz tegsa xursand bo'lamiz. Xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Xayrlashamiz. Ha, aka. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Olganga sotganga Alloh baraka bersin. Salomat bo'linglar.